Şarsa bizden karşıya kete atıp yol sırpancıklığı sebeple maşına sırpanıp koçup getip yol çiti de ki piyodan örü bir bozdu. Kunlarning sovuqi insonlarni ehtiyotkorlikka chorlashini yaxshi bilamiz. Ayniqsa sovuq va yog'inli kunlarda harakat ishtirokchilari, ko'proq haydovchilar har qachongidan da hushyor va ehtiyot bo'lishlari talab etiladi. Chunki yo'l sathining muzlashi yoki sirpanchi holga kelishi turli ko'ngilsiz holatlarni keltirib chiqarishi mumkinligi aniq haqiqat. Qarshi Shahrisabz avtomobil yo'lining Qamashi tumani Mang'it qishlog'i hududidan o'tuvchi qismida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasida ham haydovchining e'tiborsizligi qoidalarni mensimasligi sabab bo'ldi deyish mumkin. 2021 yil 11 yanvar kuni soat ertalab 8:00 chamasida Qamash tuman hududidan o'tuvchi 4R79 qarshi chem chiroqchi Sharsabz avtomobil yo'lining 84-kilometrida Lacetti rusumli avtomobil haydovchisi yo'lni chetki qismidan harakatlanib ketayotgan piyodani urib yuboradi. Natijada piyoda olgan tan jarohatlari tufayli shifoxonada vafot etadi. Ushbu holat yuzasidan Qamash tuman ichki ishlar bo'limi Tergov bo'limi tomonidan dastlabki tergov surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Kelgusida shu kabi yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida haydovchilar va piyodalar o'rtasida targ'ibot va tashviqot ishlari olib borildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsadimiz sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olishga qaratilgan. Hurmatli haydovchilar va piyodalar, harakatlanganda doimiy ravishda yo'l harakat qoidalariga amal qilgan holatda harakatlanishlaringizni so'rab qolamiz. Guvohi bo'lganingizdek, mazkur yo'l transport hodisasida yana bir inson vafot etdi. Ehtimol hodisada texnik zarar ko'rgan mana bu avtomobilni ta'mirlashga ko'p vaqt ketmas. Biroq haydovchining aybi bilan umri zavol topgan insonni ortga qaytarib bo'lmaydi. Shunday ekan, yo'llarda harakatlanayotganda belgilangan qoidalarga amal qiling. O'zgalar umriga zomin bo'lmang.